Bunu su taşıştan yani içimlik su taşıştan taşkarı obodonlashtirish xizmatlariga yani bemalol ishlatsa bo'ladi. 5 kublik, 10 kublik hamda 15 kublik bo'lgan vodovozlar. Ko'pchilik biladi, bunga gaz bemalol o'rnatsa bo'ladi. Shotkalari bor, bemalol asfaltni tozalab ketishga. 7 xil funksiyada suv sepish imkoniyati mavjud. Buni 5 kubalikdan farqi bu 5 xil funksiyada bo'lsa, bunisi 7 xil funksiyada suv sepadi. Xalq xizmatiga doim tayyor bo'lgan texnikalarimizni. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugungi obzorimizda 5 kublik, 10 kublik hamda 15 kublik bo'lgan vodovozlar. Videoni boshida bekorga xalq xizmatiga tayyor, ya'ni xalq xizmatiga yaraydigan deb boshlamadik, chunki ko'pchilik biladi, suv yetib bormagan chekka-chekka qishloqlarga aynan mana shunaqangi texnikalar orqali suv yetkazib beriladi. Endi bularni birma-bir tanishtirish boshlaymiz. Bu 5 kubalik vodovozni 5 xil funksiyada suv sepadi. Undan tashqari suv tortib olib, o'zini yo'mkisiga to'ldirib, chekka-chekka qishloqlarga boy aytganimizdek bemalol suv yetkazib bersa bo'ladi. O'zini maxsus shlanglari bor, ikkita tarafida ham ancha mustahkam qilib ishlangan. Va agar misol uchun buni suv tashishdan, ya'ni ichimlik suv tashishdan tashqari obodonlashtirish xizmatlariga ham bemalol ishlatsa bo'ladi. Buni pastki qismida mana yerni supurib ketadigan cho'tkasi ham o'rnatilgan. Ushbu texnika bir musli hisoblanib, balonlari ham qo'sh balon hisoblanib, 16 diskaga ega, 16 razmerli yumshoq balonlar qo'yilgan. Dizelda harakatlanadi. Bemalol bunga agar kimdir xohlasa gaz o'rnatsa ham bo'ladi. Navbatdagi texnikamiz ham Howo brendiga tegishli bo'lgan 10 kubalik vodovoz. Buni 5 kubalikdan farqi bu 5 xil funksiyada bo'lsa, bunisi 7 xil funksiyada suv sepadi. Ya'ni oldilarda ham suv sepish imkoniyati mavjud, asfaltlarga suv sepib ketsa bo'ladi. Mana bu joylarda ham bemalol shlanglarni ulab bittasida suvni yo'mkisiga to'ldirish uchun, ikkinchisida suvni chiqarib tashlash uchun ishlatsa bo'ladi. Shlanglarni ham mana ko'rsak bo'ladi. Ancha sifatli ishlangan shlanglari. Zapaska balonlari ham bor. Bunda ham xuddi shunaqa mana. Shotkalari bor, bemalol asfaltni tozalab ketishga. Ushbu texnikamiz ham bir musli qo'sh balonli 20 razmerdagi yumshoq balonlar qo'yilgan. Bunga ham bemalol gaz o'rnatsa bo'ladi, o'zi dizelda harakatlanadi. Rasxodi bularda taxminan 25 TL bo'lishi kerak, adashmasam. Buni endi Howonikini hozir kabina qismini ham ko'rsatamiz. 10 kubalik bilan 5 kubalikni farqi 10 kubalikda bitta qo'shimcha yotog'i ham bor. Kichkina bir spanlini deymiz. Kichkina yotog'i bor. Agar misol uchun qaysidir joylarda to'xtab bemalol dam olsa ham bo'ladi. Ana endi 10 kubalik vodovozni, ya'ni Howo brendiga tegishli bo'lgan vodovozni 10 kubaligini salon qismini ko'rib o'tamiz. Rulimiz oddiy rul, gidravlika. Uzatmalar qutisi 8 ta pog'onali, ya'ni 4 ta pavishni, 4 ta panijni. Konditsioner pechka bor, multimediyasida o'zini radiosi bor hamda bemalol USB ya'ni fleshka qo'yib yoki AUX telefonga ulab turib bemalol qo'shiq eshitib ketsangiz bo'ladi. Bundan tashqari oyna ko'tarilishlari hammasi avtomatik, sentr zamok o'zini pulti bor, bittasi oddiy kaltli, ikkinchisi shtativni pult bilan birga. Tepa qismida esa salonni yoritish chiroqlari, hujjatlarni qo'yib qo'yish uchun kichkina polkamiz bor, ikkita tarafida ham va undan tashqari bu yerda lyuk ham bor. Tepani ochib bemalol yozda issiq kunlarda salqingina ketsa bo'ladi. Qo'l tormozi va boya aytib o'tganimizdek bitta spanli bor. Bu endi simvolistik qilib qo'yilgan. Bu unaqa shakmallarnikidek katta emas, kichkina, lekin bemalol yotib dam olsa bo'ladi. Va
kabina qismida 3 o'rindiqli, shofyordan tashqari 2 yo'lovchi deymizmi yoki de korxona tashkilotlar bo'ladigan bo'lsa, xizmatchilar, ya'ni ishchilar ketsa ham bo'ladi. Agar yo'lovchilar 2 ta bo'ladigan, 1 ta bo'ladigan bo'lsa, mana buni tushirib qo'yib, bemalol bar sifatida ishlatsa ham bo'ladi. Bu yerda patstakanchiklari bor, bu yerda ham patstakanchiklar bor. Yoki de yana 3-chi o'rindiq sifatida ham bemalol ishlatsa bo'ladi. Keyingi texnikamiz 15 kubalik. Bunisi Chakman L3000 brendiga tegishli. Chakmanni ko'pchilik biladi, bu ham ancha mustahkam. Motoriga keladigan bo'lsak, Vichai motor Euro 5 240 ot kuchiga ega. 15 kubalik vodovozimiz ham bir mosli qo'sh balon hamda 20 razmerdagi yumshoq balonlar o'rnatilgan bunga ham. Bunda ham xuddi shunaqa 10 kubalikdagi 7 xil funksiyada suv sepish imkoniyati mavjud. Ushbu Chakman texnikani ko'pchilik biladi, bunga gaz bemalol o'rnatsa bo'ladi. Shu paytgacha gaz bilan muammo bo'lmagan. Bunda ham mana ko'rsanglar bo'ladi. Hammasida yonida 2 ta shlang ulashga joyi bor, bittasi yo'mqisga to'ldirishga, bittasi yo'mqisni tushirib tashlashga. Ramalari ham ancha baquvvat, ramalar orasiga rezinalar qo'yilgan. Mana endi bularni tepa qismini ham ko'ramiz, yo'mqisini ochib ichlarini ham ko'rsak bo'ladi. Endi yo'mqisini ichki qismini ham ko'rsatib o'tamiz. Yo'mqisi ichini ham bemalol ko'rsanglar bo'ladi. 1.5 mm, 1.5 cm'lik qalin profildan ishlangan. Zanglamaydi. Aynan suv uchun moslashgan. Qolganlarda ham xuddi shunaqa, mana tepa qismini, tepalarini ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu joylarda bemalol turib ishlashga imkoniyat ham bor. Ustida ham bemalol yursanglar bo'ladi. Ana endi shu texnikalarni kabina qismlarini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Ana endi Chakman brendiga tegishli bo'lgan 15 kubali vodovoz kabina qismiga keldik. Kabina qismida bunda ham rul, gidravlik rul, uzatmalar qutisi, bunda ham mexanik 8 pog'onali qo'l tormozi, bundan tashqari salonni yoritish chiroqlari, oyna ko'tarish tushirishlar, bunda ham elektronli. Bunda ham xuddi shunaqa sentr zamok, 2 ta kaliti va 1 ta qo'shimcha shtativni pulti bor. Multimedia qismida bunda ham 1 ta oddiy radiosi bor. Bunga ham bemalol mana bu joyda fleshka hamda aux ulashga joyimiz bor, portlari bor o'zini. Konditsioner pechkalar bor. Tepada ham dokumentlarni qo'yib qo'yishga polkalar bor. Bunda endi spanlisini bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Hallwork 10 kubali vodovoziga nisbatan ancha katta spanlisi. Bunda ham 3 o'rindiqli. Buni ham xuddi shunaqa o'rta o'rindig'ini yotqizib qo'yib, mana bar sifatida ishlatsa bo'ladi. Patstakanchik. Agar yo'lovchilar soni 3 ta bo'ladigan bo'lsa, bemalol buni yana ko'tarib qo'ysa ham bo'ladi. Ana endi bularni iqtisodiy taraflariga keladigan bo'lsak, ya'ni bu texnikalar qancha daromad topadi. Ko'pchilik vodovoz ishlatayotgan haydovchilardan so'rab ma'lumotlarni olib bildik. O'rtacha misol uchun 10 kubalik vodovozni 50 ming yoki 60 ming so'mga to'ldiriladigan bo'lsa, chekka-chekka qishloqlarga borganda yoki o'sha suv bormagan joylarga, endi ko'pchilik o'ziga yaqinroq joydagi distansiyalarga qatnaydi. O'sha joylarga borganda litrini taxminan 400 so'mlardan bo'lsa kerak, adashmasam 400 so'mlardan sotganda ham bir kunda 4 ta, 5 ta, bir xil ichishdi 7 tagacha ham reys qilamiz deyishdi. Buni endi o'zingizlar bemalol hisoblab ko'rsanglar bo'ladi. Dizelda yurganda qancha rasxod qiladi-yu, misol uchun bularda dizelda yurganda boy aytib o'tdik, 25 tala 25 tadan ko'proq rasxod qiladi. Agar gaz o'rnatadigan bo'lsanglar, unda ancha yana ekonomichni bo'ladi. Xo'p, bularni narxiga keladigan bo'lsak, 5 kubalik Howo vodovozining narxi $32,500, 10 kubalik Howo vodovozining narxi
$42,500. Hamda mana bu chakman 15 kubalik vodovozning narxi $44,500. Uchalasi ham, ya'ni 3 xil obyomdagi vodovozlar ham sotuvda tayyor turibdi. Kutmaysiz, bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi yoki kelib ko'rib, tekshirib olsangiz bo'ladi. To'lov masalalariga keladigan bo'lsak, pastda raqamlar qoldiramiz. 71244 77 China Motors aloqa markazining raqamlari qo'ng'iroq qilib, bemalol sotuv menejerlaridan to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Texnik parametrlar haqida ham va to'lov usullari haqida ham, misol uchun kreditga olmoqchimisizlar, lizingga olmoqchimisizlar, naqdga olmoqchimisizlar, to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi.